O'zbekiston aholisining minimal iste'mol xarajatlari qiymati e'lon qilindi. Respublika aholisining minimal iste'mol xarajatlari miqdori dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra kishi boshiga bir oyda 440 ming so'm etib belgilandi. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi ma'lumotlarida qayd etilishicha, mazkur hisob O'zbekiston iqtisodiy bloki, Jahon banki va bir qator tashkilotlar bilan hamkorlikda amalga oshirilgan. Minimal iste'mol xarajatlarini hisoblash uchun tajriba sifatida Jahon banki ko'magida 2020-yilda respublikaning barcha hududlaridan tanlab olingan 5400 ta uy xo'jaliklarida so'rov o'tkazilgan. Bu so'rovda ishtirok etgan uy xo'jaliklari xarajatlari miqdori bo'yicha 10 ta guruhga ajratilib, ushbu oilalar orasidan eng kam xarajat va daromadga ega bo'lgan 30% uy xo'jaliklari ajratib olingan. Axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligining ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida ayni paytdagi hisob-kitoblarga ko'ra, O'zbekistonda minimal iste'mol xarajatlarining miqdori oyiga har bir kishi uchun 440 ming so'm ekani ta'kidlandi. Mazkur raqam butun mamlakat uchun taalluqli bo'lmay, shu kunga qadar o'tkazilgan so'rovlar natijasi ekaniga oydinlik kiritildi. Bu o'sha kambag'allikka qarshi kurashishda, demak, aholiga moddiy va ijtimoiy ko'mak berishda biz uchun yana bir mo'ljal ko'rsatkich bu aytaylik, mana ijtimoiy nafaqalarni to'lash yoki pensiyalarni to'lashda ularning eng kam miqdorini belgilashda demak mo'ljal ko'rsatkich bir aniq bir mezon va kriteriy kerak bo'ldiki, bu ham mana shu funksiya mana shu joyda bu muhim ahamiyatga ega. Bu esa o'z navbatida respublika byudjetining pensiya jamg'armasining va bandlikka ko'maklashish jamg'armalarining qo'shimcha xarajatlariga olib kelish talab etish mumkin. Bu tizimdagi bu jarayondagi manfaatlar to'qnashuviga yo'q qilishga sabab bo'ladi. Demakki, Moliya vazirligi mezonlarni o'rnatmaydi. Buni alohida o'sha o'tkazilgan tadqiqotlar asosida boshqa tashkilotlar belgilaydi. Ommaviy axborot vositalari xodimlari odamlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan savollar bilan mas'ullarga murojaat qildi. O'sha biror bir oilada aytaylik 5 kishi bor va ularni daromadlari sizlar aytgan 440 mingdan 500 mingga ortib qolsa va ularni xarajatlari ham shunga ko'ra ortib boradi, lekin ularga qanaqadir bir yordam, moddiy ijtimoiy yordam berish masalasi to'xtatib qo'yiladimi? Ko'proq o'sha qishloq joylarini inobatga olib ham ikkiga bo'lamiz. Lekin buni amaliy jihatdan biz qanchalik foydalanib bilamiz? Tayyormizmi? Bu keyingi etapga qolayotgan narsamiz. Aytaylik, mana real holatda bitta oilada o'zi 4 million so'm daromadi bor. Afsuski, endi shunday holat bo'lib qoldi, kimdir og'ir kasal bo'ldi, 3 million so'm xarajati ketib qolyapti. Ya'ni hech kimni boshiga solmasa og'ir xarajat 3 million, xarajatga 1 million qoladi. O'shanda bu oilalar ham bizning target guruhimizga tushadi. Mana shu metodologiyamiz nima qildi? Qaysi ma'noda ularga, demak, bu iste'mol tarafdan emas, bu oilani iste'molini pasayganiga holat, bu demak kasallik holat. Demak, o'sha yerda bu mahalliy byudjetdanmi yoki boshqa nimadanmi, buni o'zini manzilli ko'mak tizimi ishlab chiqiladi. Bir muddat avval 5600 so'm yoki 2,5 million so'm kabi raqamlar ijtimoiy tarmoqlarda turli muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Savol tug'iladi. 440 ming so'm nima degani? Bu bir oilada kishi boshiga bir oyda 440 ming so'mdan kam pul topilsa, demak, o'sha oila o'ta nochor va iqtisodiy inqiroz holatida hisoblanishini anglatadi. Bizning maqsadimiz nima? Davlatning resurslarini shuna yo'naltirishimiz kerakki, ijtimoiy himoyaga birinchi navbatda eng zarurlarga va eng zarur deb mana shu biz aytaylik 440 ming so'mdan past miqdorda iste'mol xarajatlari mavjud oilalarda. Demak, biza mana shu oilalarni demak maqsadli qilib hisoblashimiz, belgilab olishimiz kerak. Bunaqa insonlarga qanaqa darajada, qay tartibda ko'mak beriladi? Albatta, bu yerda o'sha pensiya va pensiya jamg'armasi orqali to'lanadigan nafaqalar birinchi navbatda qayta ko'rib chiqiladi. Yolg'iz onalar, to'g'rimi, ko'p farzandli oilalar, demak, boquvchisini yo'qotgan oilalar, bu oilalar uchun beriladigan nafaqalarning eng kam miqdori ko'rib chiqiladi. Va biz mana shu yo'nalishda ketyapmiz. Demak, bu hali ilk qadamlar va ushbu raqamlar dastlabki xulosalar xolos. Ko'rilayotgan chora-tadbirlar yil yakuniga qadar masalaga yanada oydinlik kiritadi. Bu kun Zilola Ubaydullayeva, Doniyor Usmonov, Toshkent.